بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزlar, tasadduq ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam turkum suhbatlarimizni qilib, Alloh qodir qilgancha Rasulimiz alayhissalomning hayotlaridan ba'zi parchalarini o'rgangan bo'ldik. Bugun endi azizlar, ko'zimizda yosh bilan, qalbimizda mahzunlik bilan, vujudimiz titragan holda Rafiqul A'lo sari Rasulimizning bu dunyodan bizlarni tashlab ketishlarigacha yetib keldik. Shunday ekan bugun siz azizlar bilan Rasulimiz alayhissalatu vassalamdan judo bo'lish tarixini o'rganamiz. U zotga salovat va salomlar aytib, u zot bilan go'yoki xayrlashgandek bo'lamiz. Islom da'vati mukammallashib, vaziyatni ustidan payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam to'la hukmronlikni o'z qo'liga olgach, payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamning vujudlaridan hayot hamda tiriklik bilan vidolashuv belgilari zohir bo'la boshladi. Bu holat u zotning so'nggi so'zlari, ba'zi qilayotgan ishlaridan yaqqol ko'rinib turar edi. Hijriy 10-yili Ramazon oyida 20 kun e'tikofga o'tirdilar. Odatlar bo'yicha har yili faqat 10 kun e'tikofda o'tirar edilar. Ammo bu yili 20 kun o'tirdilar. Mana shu yili Qur'onni Jabroil alayhissalomdan 2 marotaba o'tkazib oldilar. Har doim 1 marta xatm qilardilar, 2 marta o'tkazdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Hijriy 11-yilning Safar oyi boshlarida Uhud maydoniga bordilar. Tiriklar va hayotdan ko'z yumganlar bilan vidolashuvchi kishidek shahidlar haqqiga duo qildilar. Uhuddagilarga qarab duo qilib, ularning haqlarida o'sha joyda iliq gaplarni gapirdilar. So'ng masjidga qaytib keldilar. Masjidga qaytib kelib minbarga chiqdilar va ularga qarab ma'viza qilar ekan, sahobalarga qarab shunday dedilar: "Men sizlardan oldin borib turaman va men sizlarga guvohdirman. Qasam ichib aytamanki, men hozir hovuzimga qarab turibman, ya'ni hovuzi Kavsarimga qarab turibman. Menga yer xazinalarini kaliti ato etildi. Qasamki, mendan keyin sizlarni mushrik bo'lib ketishingizdan qo'rqmayman, balki o'sha yer xazinalarini deb talashib tortishingizdan qo'rqaman" dedilar. Shu kunlari yarim tunda Baqiy qabristoniga bordilar. U yerda yotganlarga istig'for aytdilar va ularga qarab: "Assalomu alaykum ey ahli qubur. Sizlar duch kelgan narsalar kelajakdagi insonlar ro'paro keladigan narsalarning ichida eng yengili, qorong'u tun zulmati kabi. Endi fitnalar biri ikkinchisini quvib kelmoqda. Keyingisi avvalgisidan yomonroq" dedilar. Va qabr ahliga qarab: "Bardam bo'linglar. Albatta biz ham sizlarni ortingizdan yetib oluvchimiz" dedilar. Bu holat Rasulimiz alayhissalatu vassalamni go'yoki bu dunyodan ketishga taraddud ko'rishlari edi. Hijriy 11-yil Safar oyining 28-kunida, dushanba kuni, Rasulimiz alayhissalatu vassalam Baqiy qabristoni yonida bir janozada ishtirok etdilar. Janozadan qaytib kelayotganlarida birdan boshlariga qattiq og'riq kirib ketdi. Istimalari ko'tarilib ketdi. Istimalari shu qadar ko'tarildiki, ustiga bog'lab qo'ygan matoni ustidan ham bilinib turar edi. Payg'ambarimiz alayhissalatu vassalam bemorliklari boshlangan kundan boshlab, shu kundan 11 kun odamlarga imom bo'lib namoz o'qib berdilar. Kasalligi esa hammasi bo'lib 13 yoki 14 kun davom etdi. Boshlari og'rib uyga kirib bordilar. Kirsalar, Oysha onamiz voy boshim deb o'tirgan ekanlar. O'zlarining boshini og'rib turganini ko'rdilarda, "Sen emas, meniki voy boshim" dedilar. "Meni boshim qattiq og'riyapti" dedilar. Shunda "Sizni ham boshingiz og'riydimi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" deb so'radilar Oysha onamiz. Aytdilarki, odatda payg'ambarlar hamma narsada boshqalarga nisbatan ko'proq bo'ladi dedilar. 2 marta qattiqroq og'riydilar, og'risa ham dedilar. Haqiqatda payg'ambarimiz alayhissalatu vassalamning boshlari qattiq og'riyotgan edilar. Oysha onamizga qarab: "Og'risang Allohdan so'ra, men hayotligimda olamdan o'tib olsang, seni janozangni o'zim o'qigan bo'lardim" dedilar. Oysha onamiz bir oz bu gapga xafa bo'ldilar.
ha mendan keyin boshqalar ayollar bilan qolasizlar dedilar. Rasulimiz esa mayingina tabassum qilib kulib qo'ydilar. Haqiqatda Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'zlarini janoza o'qishligidan, u zotni qabriga qo'yishligidan ortiqroq baxt yo'qligini keyinchalik Oysha onamiz tushungan edilar. Shunday qilib kasallik avj ola boshladi. Rasulimizning so'nggi haftasi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning betobliklari ancha og'irlashib qoldi. O'sha paytda ham ayollarning uylariga birma-bir borar, haqqini ado qilar edi. Maymuna onamizning uylariga kelganida qayta so'radilar. Kasallari ancha kuchayib ketganida onalarimizga qarab, ertaga kimni uyida bo'laman o'zi dedilar. Hadi bu gapni so'raganlardan keyin barcha onalarimiz birlashib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, qaysi uyda turishni xohlasalar shu uyni ixtiyor qilsinlar" dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom, "Unday bo'lsa meni Oysha oldiga olib borib qo'yinglar" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam umrining so'nggi kunlari suyukli ayollari Oysha onamizning uylarida o'tkazdilar. Maymuna onamizning uylaridan Fazl ibn Abbos radhiyallohu anhu va Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhuning yelkalariga osilgan holda basur yurib Oysha onamizning uylariga bordilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhisolatu vasallam Fazl bilan Hazrati Alining yelkasiga qo'llarini qo'yib ketayotganda oyoqlarini yurib emas, oyoqlari bilan go'yo yer chizib osilib Oysha onamizning uyiga kirib bordilar. Oysha onamizning oldilariga kirganlaridan keyin yotib qoldilar. Oysha onamiz to'xtamasdan Falaq va Nos surasini o'qir va Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'rgatgan duolarni o'qib, go'yoki meni qo'limdan sizning qo'lingizni o'zi tabarruk deganlaridek Rasulimizning qo'llariga dam solar va bu bilan Rasulimizning tanalarini surkab qo'yardilar. Dunyodan o'tishlaridan 5 kun oldin, chorshanba kuni dardlari kuchaydi. Badanlaridagi istima haroratining balandligi, og'riqni zo'ridan hatto Rasulimiz alayhisalom hushidan ketib qoldilar. O'zlariga kelgach, menga 7 ta quduqdan suv olib kelinglar dedi. 7 tadan 7 xil quduqdan nechta suv olib kelishni buyurdi. Nega bunday qildilar o'zlari bilardilar. 7 ta suvni olib keldilar va o'sha 7 ta suvni og'zini berkitgan olib kelgan holatida tog'origa chiqib turdilar. Oysha onamiz ustidan quydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning ustidan to'xtamay quydilar. Oxiri bo'ldi, bas degunga qadar quyib turdilar. U zotni bir tog'origa o'tkazib qo'yishdi. Shunda ustilariga quyib bo'lganlardan keyin Payg'ambarimiz alayhisalom bir oz yengil tortdilar. Yelkalarini bir choyshab bilan o'ragan va boshlariga yog'li mato bilan bog'langan latani bog'lab masjidga bordilar. Masjid tomon kirdilar, minbarga o'tdilar. Bu oxirgi marta minbarga o'tirishlari edilar. Sahobalarga qarab, yaqinroq kelinglar. Sizlarga aytib qo'yadigan gaplarim bor dedilar. Hamma sahobalar duv etib Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga keldilar. Ularga qarab, mening qabrimni ibodat qilinadigan butga aylantirib olmanglar dedilar. Sahobalarning ko'ziga yosh kela boshladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab vasiyat qildilar. Ajib so'zlarni gapirdilar. So'ngra sahobalarga qarab, endi azizlarim, kimni orqasiga men birortasiga darra urib qo'ygan bo'lsam, aziyat yetkazgan bo'lsam, mana orqamga urib olsin, qasosini olsin. Kimni haqoratlab obro'sini to'kkan bo'lsam, mana meni ham obro'yimni to'kib o'chini olsin. Kimdan dunyo qarzim bo'lsa, mendan qarzini olsin dedilar. Sahobalardan bu gapni eshitganlardan keyin Payg'ambarimiz alayhisalom yana qaytarib aytdilarki, agar kimda meni haqqi bo'lsa, u haqni so'ragan odam sizlarning ichingizda eng yaxshi odam bo'ladi dedilar. Bir sahoba o'rinlaridan turib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, sizda meni 3 dirham haqqim bor" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom, "Ey Fazl, tezda 3 dirham bering" dedilar. Sahobalar u kishiga qarab, "Qanday bo'ldi axir? Sen Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan 3 dirham so'rading-a?" deydilar. Eshitmadinglarmi? Payg'ambarimiz alayhisolam vasallam kim shu ishni qilsa sizlarning eng menga yaxshilik qilganinglar, eng yaxshilar bo'lasizlar dedi-ku. Men shuning uchun buni qildim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yana qaytib ulardan so'radilar. Biror bir kishiga ozor berib qo'ygan bo'lsam, biror bir kishini menda qasdi bo'lsa olsin dedilar. Qiyomatga qolmasin dedilar. Shu payt sahobalar ichida Ukkoshi ibn Muhsin degan bir sahoba bo'lardilar. Bu sahoba ashara-i mubashsharadan, tiriklik mahalda jannatiyligini xabari berilgan sahobalardan biri. O'rinlaridan turdilarda, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" dedilar. "Bir necha marotaba so'raganingiz uchun o'tira olmasdan turdim. Qaysidir bir jangda edik.
siz qasddanmi yoki noqasddanmi bilmayman, meni belimga birmasdan qamchi urib yuborgansiz dedi. Mana shu meni haqqim bor dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom albatta men qasddan qilmayman, adashib qilgandirman ukosha dedilar. So'yla chaqirdilarda ke dedilar. Mana belim senga muntazir, qasdingni ol dedi. Sahobalar hammalari hayratlanib ketdilar. Bu qanday gap dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va boshqa sahobalar ey ukosha, axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni urasanmi dedilar. Mana meni belimni ur, meni jonim senga fido bo'lsin degan edilar. Payg'ambarimiz alayhisalom hammalariga sizlar aralashmanglar, o'tiringlar joyingizga dedi. Keyin ukosha qasdingni ol dedi. Ukosha keldi, qo'liga qamchini oldi. Sahobalarning nafaslari tiqilib qolgan. Hammalari hayron. Nahotki butun olamlarga rahmat bo'lgan zoti bo barakotni beliga hozir qamchi urilsa, nahot ukosha shunchalikka borsa, hamma hayron. Rasululloh alayhisolatu vasallamda oldilariga kelgan ukosha radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisalomga qarab, "Ya Rasululloh, ming bor uzr so'rayman. Siz meni urganingizda tanam yalang'och edi. Siz esa ko'ylagingiz bilan turibsiz. Ustingizdagi choyshapingizni oching" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom shundaymi dedilar. "Mana" deb tanasini ochdilar. "Urgin endi" dedi. Shu payt ukosha qamchisini yerga tashladi-da, cho'kka tushib Rasulimizning bellariga yuzlarini tekkizib o'pdi. Yuzlarini surkab yig'ladilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ota-onam sizga fido bo'lsin. Sizni urgani kim jur'at qilar edi? Sizni tanangizga meni tanam tegib qolsin va bu men uchun qiyomatda rohat bo'lsin" dedim, deb yig'lab yubordilar. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan eng oxirgi marta ko'rishishi, vidolashishi va oxirgi marta bu zotning muborak tanasiga uning yuzlarini tegishi edi. Sahobalarning ko'zlariga yosh keldi. Ukosha esa mana shu ishi bilan o'ziga yana bir karra jannatiy ekanligini nishonisini xulqi bilan ko'rsatdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga vasiyat qildilar. Ularga qarab, sizlarni ansorlarga yaxshilik qilishga buyurayman. Chunki ular mening eng yaqin va sirdosh kishilarimdir. Ular o'z zimmalaridagi vazifalarni to'kis ado etdilar. Endi oladigan mukofotlari qoldi. Shunday ekan, ulardan yaxshilik qiluvchilar tomon oshiqinglar, yomonlik qiluvchilarni kechiringlar dedilar. Yana bir rivoyatda payg'ambarimiz alayhisalom ularga qarab, odamlar ko'payadilar, ansoriylar esa kamayadi. Hatto taomning tuziga o'xshab kam bo'lib qoladilar. Kimki birovga foyda yoki zarar yetkaza oladigan vazifaga tayinlansa, ularning yaxshilar tomon oshiqsin va yomonlarini kechirsin dedilar. Keyin bir gap aytdilar. Sahobalarga qarab, Alloh bir bandasiga istagancha dunyo nozi ne'matlardan ato etdi, yoki uni olishlikni buyurdi, yoki o'zining huzuridagi narsasini, jannatni, o'zini diydorini, ixtiyorini berdi. Banda Allohning huzuridagi narsani tanladi dedilar. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu aytadi, sahobalar shunda xursand bo'lib turganda Abu Bakr Siddiq yig'lab, "Ota-onam sizga fido bo'lsin ya Rasululloh" deb yubordilar. Sahobalar hayron bo'lib, "Nega unday deyapsiz ya Abu Bakr Siddiq" dedilar. Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir odamga istagancha dunyo nozi ne'matlardan ato etdi, yoki uni olishlikni buyurdi, yoki o'zining huzuridagi narsasini, jannatni, o'zini diydorini, ixtiyorini berdi. Banda Allohning huzuridagi narsani tanladi deyapti-ku deganlarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yig'lab turib, "Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlari-ku" dedilar. Demak, Rasulimiz alayhisolatu vasallam bizni tashlab ketishlikni ixtiyor qilibdilar, tushunmayapsizlarmi dedilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalar ichida eng olimi ekanligidan nishona edi. Shuning uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam shundan so'ng sahobalarga qarab, "Albatta odamlar ichida menga Abu Bakrdan ko'ra hamrohlik qilishda va mol mulkini sarflashda marhamatliroq bo'lgan biror kishi yo'q" dedilar. "Agar men Robbimdan boshqasini halil, ya'ni yaqin do'st qilganimda edi, albatta Abu Bakrni halil qilgan bo'lar edim" dedilar. Lekin islomdagi birodarlik va mehr muhabbat afzaldir. Ushbu masjidga tutash barcha eshiklar berkitilib yuborilsin, magaram Abu Bakrning eshigigina ochiq qolsin, chunki men uning eshigidan nur chiqib turganini ko'ryapman dedilar. 4-kun, ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning vafotlaridan 4 kun oldin, payshanba kuni edi. Dardlari yana og'irlashib qoldi. Shu holda bo'lsalar ham, "Kelinglar, men sizlarga bir narsalarni yozib beraman.
Shundan so'ng sizlar aslo adashmaysizlar dedi. Bu zotning huzurlarida bir nechta kishilar, jumladan Umar ibn al-Hattob radhiyallohu anhu ham bordilar. Hazrat Umar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari zo'raydi, xat yozish u zotga og'irlik qiladi dedilar. U zotga qarab, bizda Allohning kitobi bor, shuning o'zi kifoya qiladi dedilar. Shunda uydagi turganlar tortishib qoldi. Ba'zi birlari qog'oz olib kelamiz dedilar, ba'zi birlar qog'oz keltirmaylik dedilar. Hazrat Umar tomon bo'lganlar bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisalom bu ixtilofdan xafa bo'ldilar-da, ularni hujrini tark qilishlarini so'radilar. Chunki payg'ambarimiz alayhisalomning eng yomon ko'rgan narsalari ixtilof qilishlik edi. Shu kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari og'ir bo'lishiga qaramay, to shu kun, ya'ni vafot etishlaridan 4 kun oldin payshanba kunigacha barcha namozlarni o'zlari imom bo'lib o'qib berdilar. O'sha kuni shom namozini ham o'zlari o'qib berib, unda Zam suraga Mursalot surasini qiroat qilib berdilar. Ammo xufton paytiga borib dardlari zo'rayib ketdi. Masjidga ham chiqa olmadilar. Oysha onamizga qarab, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, odamlar namozni o'qidilarmi Oysha dedilar. Oysha onamiz, yo'q ya Rasululloh, ular sizni kutishmoqda dedilar. Unda bir idish suv olib beringlar dedilar. Bir suv olib kelindilar, ustidan quydirib g'usl qildilar. Keyin o'rinlaridan turayotib hushlaridan ketib qoldilar. O'zlariga yana kelib, "Ey Oysha, odamlar namoz o'qidilarmi?" deb so'radi. "Yo'q, ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarini kutyaptilar" dedi. "Menga suv olib kelinglar" dedilar. Yana ustiga suv quydirdilar. Yana turgan edilar. Yana hushidan ketib qoldilar. Yana o'zlariga kelib, "Oysha, odamlar namoz o'qib bo'lishdimi?" dedilar. Oysha onamiz yig'lab yuborib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ular sizni kutmoqdalar" dedilar. Yana suv quydilar. 3-marta shunday bo'lganidan keyin yotib qoldilarda, "Aytinglar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarga imomlik qilib bersin" dedilar. Shu kundan e'tiboran Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu 17 namozga imomlik qildilar. Oysha onamiz bu gapni eshitib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, otam Abu Bakrni o'rniga boshqasini o'tkazaylik. Otam Abu Bakr Siddiq juda ham ko'ngillari nozik odam. Mehrobda sizni o'rningizga o'tganda yig'lab ovozlari chiqmay qoladi" deb otalarini ehtiyot qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imomlikka o'tsinlar" dedilar. 3 marta qaytarsa ham 3 marta Oysha onamiz iltimos qilib turuvdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab, "Sizlar xuddi Yusuf alayhissalom qissasidagi ayollarga o'xshaysiz-a" dedilar. "Abu Bakrga aytinglar, odamlarga imom bo'lib namoz o'qisin" dedilar. Bu gapdan keyin chora qolmadi. Shundan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga amr qilindi. U zot imomlikka o'tdilar. Bazur o'tdilar. Oysha onamiz to'g'ri aytgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mehrobga borar ekanlar. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'rniga imomlikka o'tayotganda yig'laganlardan ovozlari tiqilib qoldilar. Vafotlaridan 3 kun oldin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga, azizlariga ba'zi vasiyatlarni qilar ekan, ularga qarab, "Ogoh bo'linglar, har biringiz Allohga yaxshi gumon qilgan holda vafot etinglar" degan gaplarni gapirdilar. Vafotlaridan 2 kun oldin, shanba kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biroz o'zlariga keldilar va 2 kishining yordami bilan peshin namoziga chiqdilar. Bu payt Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sahobalarga imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Ular Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rib ortga chekinmoqchi bo'lgan edi. Rasulimiz alayhisalom "O'rningda tur" deb qo'llar bilan mundoq ishora qilib qo'ydilar. "Meni uning yoniga o'tkazinglar" dedilar. U zotni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni chap tomoniga o'tkazdilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qiy boshladilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu iqtido qilib odamlarga u zotni takbirlarini eshittirib turdilar. Vafotlaridan 1 kun oldin, yakshanba kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zini qullarini ozod qildilar. Oysha onamizga chaqirib, "Bisotimizda qancha pul bor?" dedilar. 6 yoki 7 dinor pullarimiz bor dedilar. "Musulmonlarga sadaqa qiling" dedilar. "Uydagi hamma narsalarni hadya qiling" dedilar. O'sha kuni tunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oysha onamizga fonusga quygani yog'i yo'qligidan bir ayolnikidan ozroq chirog'imizga yog' quyib berib tursin deb so'rashlikni buyurdilar. O'sha kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam oilalarini ovqat bilan ta'minlab turishlik uchun bir yahudiyga
30 so arpa evaziga o'zlarini sovutlarini garovga bergan edilar. Dushanba kuni odamlar bomdod namozida turgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam Oysha onamizning hujrasidagi pardani ochib qaradilar. Sahobalar saf tortib turibdilar. Rasulimiz alayhisolatu vassalam bazo'r hujra oldiga kelib pardani ochib shundoq qaradilar. Sahobalarni saf tortib namoz o'qib turganini ko'rib, ularga qarab tabassum qildilar, jilmaydilar. Go'yoki ular bilan xayrlashdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamdan chiqqan nur, u zotning muborak muattar hidlari, u zotning tabassumini musulmonlar hammalari sezib turdilar. Hatto ba'zi birlari namozlarini buzib yuborib Rasulimiz alayhisolatu vassalamning namozga chiqmoqchi bo'lishliklarini xohladilar. Lekin Rasulimiz alayhisalom ularga namozinglarni davom ettiringlar deb ishora qildilar. Pardani tushirdilar. Azizlar, bu parda sahobalar bilan xayrlashish pardasi edi. Eng oxirgi marta qaralgan nigoh edi. Eng oxirgi marta sahobalarga tushgan nur edi. Pardani yopdilar-da, uylariga kirib ketdilar. Shundan so'ng payg'ambarimiz alayhisalom keyingi namoz vaqtiga yetmadilar. Choshgoh vaqti edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizni chaqirtirdilar. Uni quloqiga bir nimalar degan edilar. Fatima onamiz yig'lab yubordilar. Keyin yana chaqirib quloqlariga yana bir narsa degan edilar. Bu safar u zot xursand bo'lib ketdilar. Oysha onamiz aytadilarki, biz keyinchalik Fatima radhiyallohu anhodan nega shunday bo'lgan edi deb so'raganimizda, u zot va barakat menga kelib kasalligi sabab vafot etishlarini aytganda men yig'ladim. Keyin quloqimga, qizim yig'lamagin. Ahli oilalarim ichida birinchi bo'lib men sen bilan ko'rishaman deganlardan keyin xursand bo'lib kuldim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizga butun olam ayollarining sayyidasi ekanidagi xush xabarni ham aytdilar. Fatima radhiyallohu anha Rasulimiz alayhisolatu vasallam boshlaridan o'tkazayotgan dardni qattiqligini ko'rib yig'lab yubordilar. Otajon, dard alamlarda qoldingiz, og'riyapsizmi dedilar. Alam tortyapsizmi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom, qizim, bugundan keyin otangga bunday dard tortishlar bo'lmaydi dedilar. So'ngra Fatima onamizga iltimos qilib, nabiralari Hasan va Husaynni chaqirtirib keldilar. Ularni bag'rilariga bosib o'pdilar. Ularga asta vasiyat qildilar. Doimo yaxshilik qilishlikka buyurdilar. Boshqa ayollarni ham chaqirdilar. Ularga pandu nasihat qildilar. Ular bilan xayrlashdilar. Og'riq tobora kuchayib borardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Haybarda ovqatga qo'shilgan zaharni yegan ta'sirini sezib turardilar. Hatto u zot, ey Oysha, Haybarda yegan taomga qo'shilgan zahar alamini hozirgacha tortyapman-da deb qo'yardilar. Yuzlariga yo'l-yo'l yopinchiqlarini tashlab olgan edilar. Nafaslari bo'g'ilib ketsa, yuzlarini ochar va mana shu holda turib ham oxirgi so'zlari va vasiyatlarini bayon etardilar. Odamlarga aytinglar, namozga ehtiyot bo'lsinlar, namozni mahkam bo'lsinlar, qo'l ostidagilarga rioya qilsinlar deb vasiyat qilardilar. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam endi o'zlari bilan o'zlari ovora bo'lib qoldilar. Oysha onamiz u zotning boshlarini quchog'iga oldi. Oysha onamiz aytadilarki, Allohning menga ato etgan in'omi bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mening uyimda, mening kunimda va mening bag'rimda jon berganlaridir dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha holatda yotganlarida Abdurrahmon, ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'g'illari kirdilar. Uning qo'lida misvak bor edi. Payg'ambarimiz alayhisalom misvakka qarab turganlarini ko'rib Oysha onamiz, "Ya Rasululloh, misvak qilasizmi?" dedilar. Rasululloh boshlari bilan ha deb ishora qildilar. Misvakni olib beruvdilar, qattiq ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallamda misvakka bo'lgan ishqlarini ko'rgan Oysha onamiz, "Tishimda yumshatib beraymi?" dedilar. "Ha" dedilar. Oysha onamiz misvaklarini olib og'izlarida yumshatib berdilar. Va oxirgi marta Oysha onamizning so'laklari bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning so'laklari qo'shilib ketgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu holatda yotar ekan, "La ilaha illalloh, albatta o'limning talvasasi bor, o'limning sakaroti bor" deb qo'yardilar. Misvok qilganlardan so'ng qo'llari yoki barmoqlarini ko'tarar, ko'zlarini shiftga qaratar va lablari qimirlay boshlardilar. Shu holatda ham Oysha onamizga vasiyat qilardilar.
Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalatu vassalamning bu dunyodan ketishlari ummatning yetim qilish holatlariga ham yetib keldik. Azizlar, shaxsan men uchun qancha mauizalar, qancha xutbalar qilgan bo'lsam-da, eng og'ir xutba, eng og'ir mauiza Rasulimiz alayhissalatu vassalamning jon berishlarini aytish. Mana shu holatni ifoda qilar ekanmiz. Rasulimiz alayhissalatu vassalamga bo'lgan muhabbatimiz yanada ziyoda bo'lishligini Allohdan so'rab, eng oxirgi nafaslari, eng oxirgi hayotlarini sizlarga izhor qilaman. Rasulimiz alayhissalatu vassalam Oysha onamizning ko'ksilariga boshini qo'yib yotibdilar. Oxirgi marta misvok qildilar, muattarlandilar, xushbo'ylandilar. Allohning huzuriga misvok qilgan holatda borishlikni ixtiyor qildilar. Qanday ham pokiza zot-a, qanday ham ozoda zot, Allohning huzuriga dunyodan jon berishdan oldin ham muattarlanib boradigan zot. Allohim, mana shunday zotga bizni ummat qilganing uchun o'zingga shukronalarimiz bo'lsin. Rasulimiz alayhissalatu vassalam misvok qilib bo'ldilar. Yana qiynalar, jonlari og'rir edi. Ba'zan shu darajada bo'lardiki, qo'llarini suvga tiqib, idishga olingan suvda yuzlarini artar. Oysha jon berishni talvasasi bo'ladi, uni aziyati bo'ladi, jon berish qiyin deb qo'yardilar. Oysha onamiz esa Rasulimiz alayhissalatu vassalamning mahkam bag'rilariga bosib, boshlarini silab turardilar. Onajon, ey Oysha onamiz, qanday ham jasoratli ayolsiz-a, qanday ham quvvatli ayolsizki, Rasulimiz alayhissalatu vassalamni Azroil alayhissalom ruhini olayotganda qarab turishlikdek jasoratga ham ega bo'lgan biz ummatning onasi siz Oysha Siddiqadan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Mana shu holatda Rasulimiz alayhissalatu vassalamning oldilariga Usoma ibn Zayd kirib keldilar. Yoshlik chog'larida xuddi o'z nabirasidek ko'rgan bu sahoba yoshi o'smir yoshiga yetgan. Go'daklik chog'ida Rasulimiz alayhissalatu vassalam erkalatgan va eng suyukli sahobalaridan o'zining qulini o'g'li bo'lishiga qaramasdan go'yo nabirasidek yaxshi ko'rardilar. Mana shu sahoba oxirgi marta Rasulimiz alayhissalatu vassalamning oldilariga kirib keldilar. Kirsalar, Oysha onamizning yelkalariga, ko'ksilariga boshini qo'yib yotar, og'ir nafas olardilar. Usoma salom berib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam" dedilar. Qarangki azizlar, hali hech kim birortasi ola olmagan narsani so'radilar. Eng oxirida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu dunyodan tashlab ketayotganlarida, dunyodan o'tayotganlarida Usomani so'ragan narsasini qarang. "Ya Rasululloh, menga duo qiling" dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Usomani yaxshi ko'rganligi uchun so'zlarini qaytara olmadilar. Duo qilishlikka madorlari bo'lmadi. Qo'llarini osmonga ko'tarib yuqori qilib ishora qildilar. Oysha onamiz, "Seni duo qildi Usoma" dedilar. Usoma ko'zida yosh, qalbi mahzunlik bilan hujrani tark qildi. Rasulimiz alayhissalatu vassalam va Oysha onamizning o'zlari qoldi. Oxirgi nafaslar, oxirgi yurak urishlar. Oysha onamiz mahkam bag'riga bosib turar ekan, dunyoda eng buyuk bir ishni qilyotdilar. Dunyodagi eng suyukli habibini ko'ksi ustida mahkam ushlab xayrlashyotdilar. Rasulimiz alayhissalatu vassalam o'xtin nafas oldilar va birdan bal rafiqul a'la deb qo'yardilar. Balki Rasulimiz alayhissalatu vassalam rafiqul a'loga deyardilar. Va shu holatda qo'llarini yuqoriga ko'tarar, la ilaha illalloh deyar va Oysha onamizning bag'rilariga mahkam yopishardilar. Oysha onamiz aytadilarki, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni peshonalaridan ushlab mahkam bag'rimga bosib turdim. Shu payt u zot oxirgi nafaslarini oldi-da, boshlari bilan shundoq ko'ksimga egilib qoldi. Nafaslari to'xtadi, yuraklari to'xtadi. Men nima qilishni bilmay qoldim dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Asta boshlarini yerga qo'ydim. U zotning og'izlaridan muborak so'laklari meni tanamga ham tekkan ekan. U zotdan chiqayotgan muattar hid shundoq yotkizdim dedilar. Ayol ekanman, o'zimni boshqara olmay qoldim.
Zero musibat yetganda o'zingizlarni qo'lga olinglar deb o'rgatgan bo'lsalar ham yuzimni shapatalashimga to'g'ri keldi. Yuzlarimga urib yig'ladim. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ketdingizmi? Vafot qildingizmi deb yig'ladim. U zotning yig'laganlarini eshitib tashqarida poylab turgan sahobalar qo'rqib ketdilar. Birdan Madina masjidida to'lib turgan sahobalarni hammalari bildiki, Oysha onamiz yig'laganlaridan ular dunyodagi eng og'ir musibatga uchrabdilar. Birdan ovoz chiqib ketdi. Azizlar, Madina yig'iga to'ldi. Madina qorong'u zulmatga botib ketdi. Bir paytlar Rasulimiz alayhisolatu vasallamdan judo bo'lganda oddiygina bir yog'ochdan bo'lgan minbar yig'lagan bo'lsa, endi insonlar qanday yig'lamasin? Odamlar yig'ladilar. Osmon zulmat ichida. Anas radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasulimiz alayhisolam Madinaga kelganda insonlarni xursand bo'lganidaqa xursandchiligini ko'rmagan bo'lsam, olamdan o'tganlaridagi qayg'usini ham boshqa ko'rmaganman dedilar. Eng qayg'uli kun shu kun bo'lgan. Butun odamlar o'zini yo'qotdi. Bir-birlariga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etibdilar degan gapni eshitishi bilan odamlar nima qilarini bilmay qoldilar. Ba'zilar o'tirib qolgan, ba'zilar gapira olmay qolgan, ba'zilarning yig'ilari ovozdan chiqmay qolgan, nima qilarini bilmay qoldilar. Hatto eng quvvatli bo'lgan, eng shijoatli bo'lgan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga bittasi kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tibdilar deyishi bilan qo'lidagi qilichlarni xinidan chiqardida, kim shunday desa qo'lini chopaman, kim shunday desa oyog'ini chopaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lmaydilar. U zot xuddi Musa alayhisalom ketib qavmiga 40 kundan keyin qaytib kelgandaqa keladilar. U zot o'lmaydilar deb baqirardi. Sahobalar o'zini yo'qotgan, hamma qayg'u alam ichida qoldi. Faqatgina Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu gina o'zlarini ushladilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yaxshi bo'lib qoldi deb umid qilib uylariga ketuvdilar. Xabar kelgandan keyin chopib keldilar. Kirsalar Oysha onamiz o'tiribdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yotibdilar. Ustilariga choyshab yopib qo'yibdi. Bir paytlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirganda shu yerda "Ey Abu Bakr" deb kutib olgan, tabassumla gaplashgan, kelganlarda suhbat qilgan zot ustilarida choyshab yopiliq turibdi-ya. Abu Bakr Siddiq basur oldilariga keldi. Yuzlarini shunda ochdi. Peshonalaridan o'pdi. Yuzlaridan o'pib turib, yig'lab turib aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, anta tibta hayyan va mayyitan" dedilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, siz hayotligingizda ham shunday go'zal edingiz, mayitligingiz ham go'zal" dedilar. Peshonalaridan o'pdilar, yuzlaridan o'pdilar, soqollarini siladilar, vidolashdilar, ko'zlaridan yosh oqizib, o'pib yana ustiga choyshapini yopib qo'ydilar. Tashqariga chiqdilar. Umar radhiyallohu anhu to'xtamasdan yana baqirardi. Oldilariga keldilarda, "To'xtang ey Umar, baqirmang" dedilar. Baqiraverdilar. Kim Rasulullohni o'ldi desa chopaman deb turibdilar. Birdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarni chaqirdilar. "Ey odamlar, ya Yuhannas, bu yoqqa kelinglar" dedi. Hamma keldi. Agar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu shunda jasorat ko'rsatmaganlarda, shunda o'zlarini ushlamaganlarda ummat holi nima bo'lardi-kin bilmaymiz. Ularga qarab aytdilarki, "Ey odamlar, kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, u zot olamdan o'tdilar. Ammo kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, u Alloh hamisha tirikdir" dedi. Mana bu gapdan keyin odamlar o'ziga keldi. Qur'on oyatlaridan Rasulimiz alayhisolatu vasallam va butun bashariyatni olamdan o'tishligi haqidagi xabarlardagi oyatlarni o'qib, Hazrat Umar radhiyallohu anhu da tishlantirdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shu gaplardan keyin qo'lidagi qilichini yerga tashladi. Yerga o'tirib oyog'ini boshqara olmay o'tirib qoldi. Voz tortib yig'lab yubordi. Hamma yig'ladi. Qanday ham yig'lamasin azizlar, axir Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olamdan o'tdilar. So'ng Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va barcha sahobalar, eng mashhurlari, kattalari Rasulimiz alayhisolatu vasallamning hujralariga kirdilar. Ko'zlarida yosh, qalblari mahzunlik bilan kirdilar. Boshlari qotib qoldilar. Nima qilamiz? Qanday yuvamiz? Qanday kafanlaymiz? Axir Rasululloh sallam bu haqida bizga aytmaganlar, aytilmagan narsa haqida ilmimiz yo'q. Nima qilamiz deb turdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilarki, "Men eshitganman, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, qaysi payg'ambarning joni qayerda olinsa shu yerga dafn qilinadi. Mana shu joyga dafn qilamiz" dedilar. Ammo yuvishlikchi, qanday g'usl qildiramiz? Nihot Rasululloh sallamni kiyimlarini yechamizmi dedilar. Nima qilamiz? Hammalari o'tirib o'ylanib turuvdi. Ibn Kasirni
Al-Hidaya val Bidaya kitobida berishicha, ularni mayin bir uyqu olib qoldida. Shundoq uxlab qolishdi. Birdan ovoz keldi. Rasulimiz alayhisolatu vassalamni kiyimlarini yechmasdan g'usl qildirilsin degan ovoz keldi. O'zlariga keldilarda, bu Alloh haq azza va jallaning amri ekanligini bilib hammalari yig'ladilar va Rasulimiz alayhisolatu vassalamning kiyimlarini yechmasdan g'usl qiladigan bo'ldilar. Amakilari Abbos radhiyallohu anhu ikki o'g'illari bilan Rasulimizning muborak jasadlarini ko'tarib, u yoqdan bu yoqqa almashtirib turdilar. O'sha holatda Hazrati Ali radhiyallohu anhu yuvib turdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamning Shukron degan qullari va Usoma ikkalalari suv quyib turdilar. Hazrati Ali esa qo'llari bilan yuvdilar. Yuvar ekan Hazrati Ali yig'lab turib aytdilarki, tiriklikda ham muattar edingiz, mayitingiz ham muattar. Hamma yoqda muattar hidlar tutib ketdi. Bu Rasulimiz alayhisolatu vassalamning jannat hidlari edi. Yuvib kafanlashganlardan keyin hamma kirib birin-ketin janoza o'qidi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalamga jamoat bo'lib janoza o'qilmagan, 10 tadan kirib har birlari yolg'iz janoza o'qib chiqib ketganlar. Toki hammalari janozalar o'qidilar. Mana shu holat davom etdi. Rasulimiz alayhisolatu vassalam 11-hijriy sananing 12-Rabiul avval kuni dushanba kuni olamdan o'tdilar. Chorshanbaga o'tar kunida. Ba'zi rivoyatlarda esa chorshanba kuni o'sha tunga o'tar kechasida dafn qilingan deydilar. Endi yana bir masala turildi. Qabrlarni qanday qilamiz? Axir bu zot makkaliklar yorma qabr qiladi, madinaliklar lahatlik qiladi. Ular aytdilarki, tashqaridan ikkita go'rkovni chaqiramiz. Biri yorma qiladigan, biri lahat qiladigan. Qaysinisi birinchi kelsa shunikini amal qilamiz dedilar. Lahat qiluvchi go'rkov birinchi bo'lib yetib keldi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam uchun qabr kavlandi. Qanday ham og'ir ish edi azizlar bu. Rasululloh uchun qabr kavladilar. Nachora janozadan keyin mana shu lahatga qo'ydilar. Ustiga g'ishtlarni urib, tuproq tashladilar. Bu xonada o'tirgan Oysha onamiz aytadilarki, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning dafn qilinganini berkuraklar ovozidan, tuproqlar shirillaganidan eshitganmiz deydi. Fatima onamiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni qanday qilib ustiga tuproq tashlayapsizlar deb yig'lardilar. Mana shu holatda dafn qilindilar, tuproqlarni tortib bo'ldilar, hamma sahobalar yig'ladilar. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam butun ummatlarini tashlab shu kuni ketdilar. Muhtaram azizlar, Rasulimiz alayhisolatu vassalamning hayotlarini qisman o'rgandik. Kamchiliklarimiz bo'lsa Allohning o'zi kechirsin. Tasadduq ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Sizning hayotingizni gapirishlikda kamchilikka yo'l qo'ygan bo'lsam, meni uzrimni qabul qiling. Shafoatingizga loyiq qiling. Zero sizni oyog'ingiz ostidagi tuproq bo'lishlikka roziman, lekin nachora o'rganmoq maqsadida gapirdik. Kamchiliklarimiz bo'lsa Allohni afv qilishini so'raymiz va sizdan uzr so'raymiz. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, bu dunyoda Havzi Kavsar bo'yida ummatlaringizni kutib turganda, uzoq o'lkada yashagan, O'zbekiston diyorida 14 asr keyin dunyoga kelgan va sizni sevgan, 14 asrdan keyin bo'lsa ham sizni vafotingizga yig'lagan biz ummatingizni ham shafoatingizga olishingizni umid qilib qolamiz. Ushbu mav'izani eshitgan va sizga salovat va salom aytganlarni Allohdan so'rab qolamiz. Robbim hammalarimizni Rasulimiz alayhissalomning muborak ravzalarida turib u zotga assalomu alayka ya Rasululloh deyishlik baxtini nasib qilsin. Assalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in.